Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar, hamyurtlar, kanalimiz a'zolari, do'stlar. Mana bugun Samarqand viloyati Qo'shirovat tumani Zarkent shaharchasida vodiylik akalarimiz tomonidan yasab berilgan bizga sovg'a qilingan varrak, ya'ni ularni shevasida, tilida shohlik yasab uchirdik. Havoga 300 metr ko'tarilgan varrakka biz kamera o'rnatdik. Natijada juda ham bir ajoyib manzara yuzaga keldi. Bu manzarani ko'rib, zavqlanib, buni sizlarga ham ulashishga qaror qildik. Videoni ko'rishni tavsiya qilaman. Agar video sizga yoqsa, like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Va kanalimizga obuna bo'ling. Mana bolalar varra uchirish shohlov. Mana. Mana ketdi mana. Mana shohlov tushib ketdi.
it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous, is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing. All our minds, we put the work in, we got some work, man. I'm a beast, something that they can never be me. Nice try, but they'll see I achieve everything while they stay salty.